Xorazm.netda premyera. Gelin gelse ko'ngillar ham yoz bo'ladi. To'y muborak, o'yin gulgi soz bo'ladi. Gelin gelse ko'ngillar ham yoz bo'ladi. To'y muborak, o'yin gulgi soz bo'ladi. Toza tushgan gelinda bir noz bo'ladi. Toza tushgan gelinda bir noz bo'ladi. Gelin yüzün açıp qo'ying kuyov bola. Bir görüşem muştaq bugun amma xala. Gelin yüzün açıp qo'ying kuyov bola. Bir görüşem muştaq bugun amma xala. Yulduzlar ham ko'rib qo'ysin jamolini. Oy yuzidan oldi har ro'molini. Yulduzlar ham ko'rib qo'ysin jamolini. Oy yuzidan oldi har ro'molini. Qaddi basti ah kelishgan kamolini. Qaddi basti dum kelishgan kamolini. Gelin yüzün açıp qo'ydi kuyov bola. Bir görüşem muştaq bugun amma xala. Gelin yüzün açıp qo'ydi kuyov bola. Bir görüşem muştaq bugun amma xala. Kepelekler ülgü alsın kibriginden, uçup ötüp şavat kanal köprüginden. Kepelekler ülgü alsın kibriginden, uçup ötüp şavat kanal köprüginden. Feyzi devre kız yigitler köprüginden. Gelin yüzün açıp qo'ydi kuyov bola. Bir görüşem muştaq bugun amma xala. Gelin yüzün açıp qo'ydi kuyov bola. Bir görüşem muştaq bugun amma xala. Xorazm.net yulduzlar siz bilan. Qadrli mehmonlar, buyuklar oilasida katta tantanali to'y bo'lyapti. Jiyanimiz Shuhratulloh Ikromov kelinimiz sacha ochiq tatvan to'y bersin. Bolasining, qizining yaxshi kunlarga quvonib yursin. Akasini, jiyanimiz borgan yerda baxt, otasini, enasini quvontirib, to'y boshida yaxshi kunlarga yursin. Nasib to'ylarga borib hammamiz baraka. Aldığı sağlığa bana. Jiyan uzak olsun. Nasıl şu yaşlardan kuşaklar nasıl toylar demaş o'tkazayapti. Qilmasamız mı? Taşlayıp katsın. Taşlayıp katıp baksın. Hamisha baxtda quvonib. Mana bugun jiyanning turmush to'yi qan bugun tog'asi. Benim baxtli bo'lsin. Nasib qilsa, bargan yerga bargan yerga batmasin da. Рустам газ продада. Bunu adama. Onlar, onlar. Ochinglar, qo'yinglar 100 gram, 100 gram. 100 minglar. Yarim soatdan keyin ketamiz, kelinni olib ketamiz. Yetishmaydi keyin. Onlar. Muhabbat bor, shirindir hayot. Muhabbat bor, inson chiroyli. Demak, qalblar sevsa bir-biri, yigit quyosh, qiz ko'kning oyi deb yoshlar uchun. Uyda pul to'lab tur, uyda pul. Nasıl olmasın buralı ya? Naryoqda balandga, balandga. Qo'zg'ama, qo'zg'ama. Barma, otma, otma. Yo'q, otma. Ana. Otma dedim. Keldi oshxonga. Keldi oshnasi ayt. Qani kelin jo'rasi aytxon. Qo'limizda bo'ldi bir urtan bir. Nevaram meni qo'limdan birinchi farzandi. Xudoga shukur mana. Iloyim doim topgani to'yga alashib, to'yinlarni to'yga biringiz o'g'lim bo'lib, biringiz qizim bo'lib yuringizlar. Har kun nasibangiz oldingizda doim topganingiz to'ylarga yetsin. Bosganingiz qolmasin. Bir qo'l chap qo'lingiz o'ng qo'lingizdan qolmasin, yashang o'zingiz. Sizlardan ortgan o'g'il qizlaringizdan sizlardan ham ortiq. Bilan nasiba qo'shilgan. Sizlarga Xudoyim doim to'ylarga yetib bering. Kelin emas, qizimiz bo'lsin. Biringiz o'g'lim bo'ling, biringiz qizim bo'ling. Nevaram hamisha topganingiz to'yga yetsin. Otalarni Oppoq qizim, jon qizginam, bo'ylaringdan o'rgilay. Ketar chog'ing kel, shu aziz boshginangni bir silay. Kel qizginam, yana bir bor o'payin peshonangdan. Rozi bo'lgin men otangdan, rozi bo'lgin onangdan. Esingdami o'sha damlar qizim, tunlari senga ertak aytardim. O'tib ketar ekan tez bu yillar, o'shalar ertakdagi orzular. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Pas tutmuştu yüreğim, seninle yenilendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Pas tutmuştu yüreğim. Hey hey hey, göz bebeğim, tek dileğim sensizlikten öleceğim. Kır çiçeğim, bal peteğim, seviyorum öleceğim. Mavi kız kara çocuk, gözleri boncuk boncuk. Mavi kız kara çocuk, gözleri boncuk boncuk. Ben sevdalı bir diken, sen açmamış tomurcuk. Mavi kız kara çocuk, gözleri boncuk boncuk. Mavi kız kara çocuk, gözleri boncuk boncuk. Ben sevdalı bir diken, hey hey hey. Göz bebeğim, tek dileğim, seviyorum öleceğim. Kır çiçeğim, bal peteğim, seviyorum öleceğim. Takmış koluna elin adamını, beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden vuruldum, sahibin olamadım ya. Sarma erkek niye seni şımarık dostlar mahvoldu. Seni gidip kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam yakalarsan. Seni gittim kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püskül belam yakalarsan. Por el apoyo, cabrón. Taşların arasından domdom kurşun değdi, domdom kurşun değdi. Bir avcı vurdu beni. Çyralary öçür, gapylary ýap, sese gulagy ur. Meni Pacquiao, bala durşuna suw. Edil 8 ýap, edil double move. Ekiz iki ýan, edil iki ýaş, çekip iki gapdaly. Neti gowy däl, gözi gapgara. Kellesine girjek, maňa tapdarak. Hereket etmeli bolýa muňa ýaltalar. Atmaly öwşün, gaçýança kowşun. Görýäňä toýlary bul ýaly sowşun. Seresap kowşun, aýak tipi başlar. Kelle ýokarda, seredemok aşak. Maňa seredýärler ýeňsäni gaşap. Sabranaman, tanşyma şat. Sabranaman, toha berekella. Öýe gaýtama, gaýtala, gurady tamam. Gaýtala, özüňi tana. Gaýsal, ýokary gök gaýtala, gaýtala. Öýe gaýtama, gaýtala, gurady tamam. Gaýtala, özüňi tana. Gaýsal, ýokary gök gaýtala, gaýtala. Allah Allah ya baba ve selam aleyk ya baba. Allah Allah ya baba ve selam aleyk ya baba. Seydi Mansur ya baba ونجيك نزور ya baba. Allah Allah ya baba ve selam aleyk ya baba. Allah Allah ya baba selam aleyk ya baba. Seydi Mansur ya baba. Hey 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 hey. أشهد بالله يا بابا ما شفت سواه يا بابا. جرح الحبيب يا بابا علاش صعيب يا بابا. واشحال فيه يا بابا منهود عليه يا بابا. واشهد بالله يا بابا ما شفت سواه. ونجيك يا سيدي ونجيك يا سيدي مش في ايدي مش في ايدي والنار في قلبي النار في قلبي ضحرك وايدي ضحرك وايدي. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا. سيدي منصور يا بابا بنجيك نزور يا بابا. Hey! 3. Aýdýan özüm beýt towalap, Garaşdym mısın hit kovalap. Gelenle üşüp meni kovalan Bana lanet diyorsun, gepi davet diyor. İlki düzet son devlet diyor. Bin yaşta bu gecen ter et diyor. Uçya yine kanat diyor. Derlere kıyıları yıkılıp böktü. Yazdığı köklü Alıdırlanma cümlemi altla. Cübettekilerin emmesi blokta. Bloktakiler neyle kovma. one. All over the world, y'all. It's my life. Kato, Tony T, Dr. Alban, Prick, 2010. It's my life, take it or leave it, set me free. What's that crap, Papa know it all. I got my own life, you got your own life. Live your own life and set me free. Mind your business and leave my business. You know everything, Papa know it all. Very little knowledge is dangerous. Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop killing me. It's my life. It's my life. Just leave me alone, yeah. It's my life. And why don't you let me be? It's my life. Just leave me alone, yeah. It's my life. You know that my life is free. It's my life. So leave me alone. Don't bother call me on my phone. Don't try to tell me that I'm wrong, 'cause you know that it's my life. So leave me alone. I don't wanna know what's going on. It's my business, not your song. You know that, you know that, you know. Now it's my life and I run it. All the haters want it, but they can't touch me, 'cause I'm at the summit. Top of the world, looking down, watch 'em plummet. Bad boy running, rude boy coming. King of the hill, king of the world, 'cause me real. Still got the skill, shots on me kill, ill. Spin like a wheel, the deal for real. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro. No te canses ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza, danza kuduro. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro. No te canses ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu vena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. Gelin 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 gelin. Salam yaşlar. Gelin hanım. Abi çalkalayan kestin mi? Salam yaşlar. Ene bugün bizim Megacık gençliğimizin Megacık ovasında ulu toy, ulu davara toyun sebepkerleri Zarif, Sabina, Beknazar, Zarif, Yuldashovich, Azamatova, Sabina, Azamatovna, doğru mu? Ad familiyaları. Ene bugün sizin ne acayip tutayan durmuş toylarımız bilen başkalarının adından, ilk arçınımızın, gençliğimizin adından, şu ovamızın adından kızgın kutlayan, sizlere bir can sağlık, uzak ömür, gelecekte hemişe arzu atlı yalnız bağlı kursunda olmağını ve şu nikah şehadatlarını herde size tapşırayan, şu şehadatnama arkalı nesip olsa, indiki bebek şehadatlarını almak bizden, almak sizden, vermegen bizden nesip etsin, nesip olsa, bağlı olun yaşlar, altın asırımızın altın maşkalası olun. Kutlayan ikimize. Şu nikah şehadatnama tapşıran, şu nikah şehadatnama sizin için ebedi olsun ve yeketek olsun. Nesip olsa şu arkalı değil mi? Bebek şehadatnama arkalı bizim edaramızda olun. Demişler. Hazır size nikah şehadatnama tapşırıyorsun, üzük davarasına başlıyorsun, tortu kesip dostlarına, zoralarına söz veriyorsun. Sabina, bunu sana tapşırıyorum. Sen bunu berk sakla, bağlı olun, yaşlar zarif, bağlı olun, nasip olsun. Sonra da al. Sen alışın mı? Zık davarasına başlamıyor. Cüzükte at, Serp. Cüzük. Cüzükte, cüzükte. Aç, nevere, ızırıkta durun. Bunlara bunlar aldınız mı? Endi şeydi so'radi. Kesti. Şunu ya su içmek hemmemize de nasip etsin. Aşağısı kaçtı kolunu tart. Torttan seyircilik. Joralarda da bir söz veremez. Joralarda bir güllesin. Aşnası. Kılıç sen gülleyen, kaysı gülleyen bir yerim. Mutlak sözlerini işleri. Zarif bağımlı ol, nasip olsa. Altın arasında, altın maşgalası olur. Hani joralarından bir dinleri. Zar başla, Sabina kelin, baxtli bo'lar. Nasib qilsa, ulan qilan ko'p bo'lsin, qo'shnasi ham ozobcha to'yni usta qatnashyapti. Ilm bilimlar ham shunday to'ylar nasib qilsin, nasib qilsa. To'ylar to'yga olasın. Nasip qilsa. An jo'rasini dinlaylik. Atabek. Yo'q, qizning jo'rasi. Jo'rasi. Zarif Sabina baxtli. Endi gelmeceleri kim var yana? Güllan yalı. Sabina baxtli bo'ling. Ishingizda ustunlik, bilingiz olmasin. Eng bir baxtli mashg'ulotlarning biri bo'ling. Sağ ol, sağ ol. Zarif, sonuçta da bu surada şimdi prezidentin bayrağı da Sabina sen. Endi haqiqiy bir mashg'ala oldimiz. Mushtayda durun, surada düşünün. To'ylarimiz hamisha to'ya oladi. Que al bailar descontrola tu cadera. Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza. Удачи bering. Раз, Odatga ko'ra azar kelinimizdan kelin salom olamiz. Qanday surnaychilar, kelingizlar. O, qanday surnaychilar. Çalmasın dedi, çalmasın. Yok, siz aytın. Thank you. Bitta turib yo'l olgan, xarajatini olgan, mehmon kelsa yugurib, xush kelibsiz deb qo'l olgan. Salom salom yarim, kelin salom yarim, qabul aylam qaynog'alar, sizga salom yarim. Qabul aylam Rustamboy, Rustamboy, sizga salom yarim. Dünyada hamma yaxshi, hammadan amma yaxshi. Amma Yigitlarning sardori, hamma qiz xaridori. Salom salom yar yar, kelin salom yar yar. Qabul aylam Sahat Murodboy, sizga salom yar yar. Qabul aylam Ko'l akasi, sizga salom yar yar. Şanımda Aqdere. Derazadan qaragan, to'y qachon deb so'ragan, hol ahvollarini so'rab, mana shu xonadonning eshigidan qaragan hamma hamsiyajonlarga ham yig'ilib bering salom. To'ylar qullu bo'lsin deb kelib o'tirgan barcha momajonlarga 2 marta salom. Barakalla. Qoshi ko'zi qamashgan, bilan kiyimlari yarashgan. Salom salom kelin salom. Ovsini Baxtigulga bir salom. Baxtigul ko'ralik qani? O'tir o'tir o'tir. Kelin tabriklab qani? Ko'ramiz, ko'ramiz. Chiroyli tabriklab qo'ying. Nursahan, Nursahan. Kuyov turaning oshnalari Turkiyada bo'lsa ham yuragi shu yerda. Qani Turkiyada oshnalarga 2 marta ta'zim qilib kelin pochta. Barakalla. Sipalarga gilam to'shagan, davrani ko'rsa jo'shagan, mehmon kelsa yugurib, agar shu yerda bo'lsa barchaga ko'rpa to'shagan. Saodatxonga ham 2 marta salom. Saodatxon opajon halajoniga. Sog' bo'linglar, barakalla. Men charchadim, kelinim charchagandir. Rahmat, sog' bo'ling kelin poshsha. Kelin charchamaydi. Qilsa uyingga mehmon kelganda nonday izzatli mehmon qil. Kelin bo'lib xizmat qil. Hech yomonlik tushmasin. Kelin kutib ol. Hozir qaynashyapti. Mana mana Izzat-ikromda eng yomon kunlaridan shunday bo'lsin. Qaynamni oldida yugurib-yugurib xizmat qiladigan, oyoq qo'ling chopgan, tiling yo'q. Hammaga xizmat qiladigan kelin bo'l. Hammaga izzatli qaynam, qaynamday izzatli. Yilning oldi bo'lmadi. O'qimishli. Bizdan suylar bo'ladi. Jidisi, jidisi navra. Bunday izzatli jo'day qilgan. Hamsi yaxshi kunlardan. Sabina sinam Ne qo'yapti? Nima aka? Og'zing bilan kelinga yoqmasini Şokolatday shirin, biror-birorga tillaring shirin totuvli bo'lsin. Hamisha shirindan shakar tilli bo'lib, bir-birorga izzatli bo'lar. Amin. Shu ikki yoshda, Dilfuza singlimni, ularni yerda duoga qo'l ochib turgan har bir bandani, to'yga kelgan har to'yda ularni Dilfuzani kelin kuyovni, og'ayim qarindoshlarni, uylanlarni, ketganlarni hurmatlab kelib turgan barcha qarindoshlarni Alloh panohida asrasin. O't balasidan, suv balasidan, tuhmat balasidan, bemahal kelgan o'lim balasidan, ofat turtlardan, ko'rinib kelgan, ko'rinmay kelgan balo battarlardan, xavf xatarlardan, ziyon zahmatlardan qo'rusin. Alloh hamisha o'g'dan qo'rib, shu ikki yoshga hammaning havasi keladigan oy vaqtini oltin taxtida, serfarzand, serdavlat, rizqli, barakali, o'qimishli, diplomli, qo'llari kuchli, tillari ustomli, o'zlari ham bo'lsin, nasib qilsa ulardan tug'ilgan bolalar ham elimizga eng bir kerakli davlatman bo'ladi. Hech yomonlik qizi tushmasin. Biza singlimning eng yomon kiyim shunday. Beshikdan kim kelsa to'y deb kelsin. Nasib qilsa Turkiyada yurgan, Rossiyada yurgan og'ayni qarindoshlarni ham Alloh panohida asrasin. Dock the anchor. Scream, down the holler. Push it up further. She bout to murder. It's all over. So that 999, I murder on the bed. When time the bad man pushing me third leg. The girl she a ball rip off me bed head. I take she to a nail then rip up me spread. She a scream, she a holler, she a ball, she a beg. Ask if a Viagra a stud 100. Me looking at she eye as if the watershed. At that time me know say she did it. DJ Mehmet Tekin. People on the dance floor, jump. She a scream and a beg and a holler. I said the man rock a push it little further. When me push it little further, she want fi murder. At that time me know say it's all over. So that 999, I murder on the bed. When time the bad man pushing me third leg. The girl she a ball rip off me bed head. I say she to a nail them rip up me spread. She a scream, she a holler, she a ball, she a beg. Ask if a Viagra a stud 100. Me looking at she eye as if the watershed. At that time me know say she did it. DJ Mehmet Tekin. 2,000 people on the dance floor, jump. Barchamizga hadya qiling. Marhamat. Tosh oldi o'tma. You have made me what I am. I'm yours. My love. There's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms forevermore. You have gone and made such a move. I'm so lost in your love. And oh, girl, we belong together. Don't you believe in my song? For so many years I thought I'd never find you. You have come into my life and made me whole. Forever. Let me wait to see you each and every morning. Let me hear you Baxtiyor el insonlari, assalom bag'ri keng yurt ayollari, lola kabi ochilgan gul g'unchalari, olpamish yigitu o'g'il qizlari, assalom vatandoshlar, mohira qalamqoshlar, bahodirlar, nodirlar, ulug' ishga qodirlar, fidokorlar assalom, ijodkorlar assalom, to'y boshlagan onajonlar, otaxonlar assalom. Salomdan boshlangay Qur'on hodisi, salomdan boshlangay inson tuyg'usi, salom deyman azizlar, sog'lik tilayman. Assalom deb sizlarga salomimni yo'llayman. Oltin asr ne'mati, qochmas qadr qimmati, Muhammadning ummati, payg'ambarlar hurmati, elim xalqim salom deyman. Shu davraga yarashgan kelin bilan kuyovga assalom deyman. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar, aziz yurtdoshlar. Добрый вечер, дорогие гости, уважаемые друзья. Kech yaxshi, aziz, qadrli mehmonlar. Assalomu yaxshilar, qutlug' qadam kishilar, shodlik to'la ko'ngillar, opajonu singillar, uzun qisqa og'alar, amakiyu tog'alar, ammajonlar, xolajonlar. chechasi ham nasib qilsa pachka-pachka dollarlar bilan, inomarka mashinalar bilan, villa-villalar bilan kelsin. Nasib qilsa to'ylarda qaytsin. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Lolaxon deymizda. Kelingizlar endi bir tashakkurlarimizni aytib qo'yaylik Lolaxonga. Marhamat. Assalomu alaykum. Rahmat Lolaxon, jonim sog' bo'lsin. Zarishjon bu Lola bir mening emas, Lolaning o'g'li yoshligida Lolayam bilalikda meni bilan katta tushgan. Joni sog' bo'lsin, sog'-omon yursin, sog'-omon ishlasin nasib qilsa. Sog'-omon kelsin. Rahmat. Lolaxon rahmat. Endi uchun senga o'g'limni uylantirmak nasib qilsa, shu to'yxonada seni o'g'limni ham uylantiraylik, endigi nasib qilsa. Rahmat yana ham bir. Diktor opa sizga ham rahmat. Ay barakalla, ana Lola yangasiga tashakkurlar deymiz. Dilaklari gerçek bo'lsin. Nasib qilsa nimaiki tilagan bo'lsa tilaklari ro'yobga chiqsin deymizda. Endi Lola chechasining tortlarini kesib, bir shingil-shingil albatta tortdan tortib, tortday shirin shakar kelin-kuyovlar bo'lsin deb barchamiz tilak tilab turaylik. Пусть ваша жизнь будет сладкой, как шекер, жирной, как пахлава, вкусной, как торт, здоровье крепкое, как орех, проблемы маленькие, как фундук, а в кармане, в кошельке полно долларов. Deymizda, nasib bo'lsa dollarday qimmatbaho kelin-kuyovlar bo'lib yuringizlar. Barakalla, sog' bo'lingizlar. Barakalla deymiz. Kelin poshsha endi mana Saodat xolasiga bir egilib salom bersangiz. Saodat xolajoniga baxtli bo'ling, taxtli bo'ling, uvali bo'ling, chivoli bo'ling, serfarzand, serdavlat kelinlarning biri bo'ling. Tojikistondagi xonimjon ammasiga ham yergacha ta'zimlarimiz bo'lsin. To'yimizga kelolmagan qarindoshlar, mehribonlar, azizlarga kelin salom qutlug' bo'lsin. Aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin, fursat g'animatdir, shoh satrlarla bezamoq chog'idir umr daftarin. Aziz asrimizning har bir tongidan zavqlanib, shodlanib, ilhom so'rayman. To'yingiz hurmati chin yuragimdan sizlarga sog' va salomat baxtlar tilayman. Baxtli bo'lingizlar yoshlar deymizda. Farida Surprizchi opamizga cho'q-cho'q tashakkurlar deymiz. Sog' bo'ling, hamsha to'ylarimizning bezagi bo'lib yuring. Keling endi aziz mehmonjonlar, mana to'yimiz surprizlarga to'la, quvonchlarga, shodliklarga to'la to'ylarning biri bo'layapti. Keling o'z hissalaringizni qo'shib, to'yimizdan o'ynab, kulib, shodlanib, eng chiroyli go'zal to'ylarning biri qilib kechirish sizlardan ham xizmat, ham izzat deymiz. Bahorning gullari sizga guldasta, ko'nglimning quyoshi sizga payvasta, bir umr yashang, yana ming chorrak, bugungi baxt to'ylaringiz qutlug' muborak deymizda. Navbatni san'atkorlarga beramiz. Hurmatli aziz mehmonjonlar, bugun Ko'yton tog'imizning yulduzlari eng chiroyli, eng zamonaviy qo'shiqlari bilan taniqli bo'lgan Примадонна Куйтандахской эстрады, наша неповторимая, обаятельная и привлекательная Xonda qizimiz sizlar uchun kuylaydi. Yonida Drums Xurshidjon akamiz o'zining barabonlari bilan, yangi dasturlari bilan, и, конечно, Kerkidan kelgan DJ akamiz Ekimjon eng chiroyli zamonaviy diskotechni aydimlari bilan, DJ programmalari bilan hammangizni xushnud qilayotgan ukajonlarimiz, kamerada do'g'onlar, Sergey akalarimiz sizlarni soat 10 gacha tasvirlab turadi. Marhamat, navbatni san'atkorlarga beramizda hammangizga yaxshi kayfiyat, yoqimli ishtaha tilab qolamiz. Qo'shiq aytar Dilafruz, jo'shib aytar Dilafruz, har qo'shiqqa mehrini qo'shib aytar Dilafruz. Oy ham to'lsin deydi u, quyosh kulsin deydi u. Ko'yton tog'imda doimo to'ylar bo'lsin deydi u. G'afurjon akamiz Kerkidan kelgan bir tamoda opam akamiz chiroyli tabrigi bilan to'yimizni davom etadi. Keling G'afurjon. Sesi albatta O'zbekistondan Toshkentskiy seslari bilan taniqli bo'lgan ukamiz sizlar uchun padarishni. Aziz mehmonlar, duo qiling bir yo'latib, kelinimiz Sabinaxon alla bolam desin. Kuyov to'ramiz Zafarjon uni suyib, gulim lolam desin. Yana bir bora barchangizga avvalambor assalomu alaykum deymiz. Uzoq va yaqindan tashrif buyurgan aziz mehmonlarimiz hamda mezbonlarimiz, nurdan nuroniy otaxonlarimiz u mehrlar daryo, duogo'y onalarimiz, zabardor chiroyli opa singillarimiz, ish bilarman aka-ukalarimiz va albatta avlodimizda davomchisi bo'lguncha jajji aziz farzandlarimiz. Qadaminglarga hasanoq deymiz. Xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling. Hamisha hamma vaqt bo'ling. To'ling to'kilmang ilohim, qataringizdan kam bo'lmang. Sizlar bilan mana shunday fayzli oqshomda, go'zal davralarda diydor ko'rib turganimizda nihoyatda xursandmiz. Shu kunlarga yetkazganiga, ko'rkazganiga Alloh taologa behisob shukrona bo'lsin. Hurmatli aziz mehmonlar, muhtaram do'stlar, mana bugun ko'rib turganingizdek, o'zlarining yaxshi xislatlari bilan, o'zlarining yaxshi fazilatlari bilan elimizda, xalqimizda katta otorida foydalanib kelayotgan akamiz Saidov akamiz hamda Dilfuza yangamizning fayzli, barakatli xonadonlarida katta to'y tantananing guvohi bo'lib turibmiz. Ya'ni ular ushbu oqshom jondan aziz bo'lgan, bir-biridan go'zal kelin kuyovlarimiz, kuyov to'ramiz Zafarjon hamda ushbu oqshom kelinlik mansabiga ega bo'lgan Sabinaxonlarning nikoh to'ylarini sizlar va bizlar bilan tantana ravishda nishonlab turar ekan, avvalambor ikkala nikohlashgan yoshlarimizga Alloh taolodan sihat salomatligini, tani jon sog'ligini, hamisha har doim yo'llari farovon bo'lib, qo'shgani bilan qo'sha qarib, shirindan shakar farzandlarni ota-onalar bo'lmoqda Allohdan niyat qilib olamiz. Zafarjon, sizni ko'rgan har bitta inson eng havas qiladigan, eng go'zal, eng chiroyli, baxtli oila bo'ling. Shunaqangi bir qasr quringki, qasringizda o'zingizga o'xshagan shahzodalar, malikalar paydo bo'lib, sizga esa mehribon ota-ona bo'lish nasib etsin. Va albatta fayzli oqshomimizga tashrif buyurgan, bir-biridan go'zal, yuzlari chaqnab turgan, ko'zlaridan quvonch yoshi arimagan aziz mehmonjonlarimiz, barchangizga yaxshi kayfiyatlar tilaymiz. Va albatta mana shu Baxt restoraniga yaxshi niyatlarni shanba qilib to'y to'lashib kelgan aziz mehmonjonlarimiz, sizlarning ham o'g'il farzandlaringizga Zafarjon kabi kuyovlik sarpoylarni, Parizodadek qizlaringga esa Sabinaxondek kelinlik libosdan yaxshi go'shangalar kelib, shirin salomlar qilish nasib etsin. Va albatta hamkasbim, qolaversa go'zal, chiroyli har bitta inson, ya'ni yosh yigitlarimiz havas qiladigan to'y boshlovchimiz Guliston opa, tabrik so'zlaringiz uchun katta rahmat. Boshingiz omon bo'lsin. Ilohim biz san'atkorlar har doim buyuk Allohdan tilak qilib qolamiz. Ijodingizga omad, chiroyli parvozlar tilab qolamiz. Boshingiz omon bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Bir qarsaklar bo'lsin, bunday brilliant so'zlarni albatta hech kim topolmaydi. Sog' bo'ling G'afurjon, hamisha ovozingiz sayrab tursin, yashnab tursin. Albatta to'ylarimizning bezagi bo'lib, chiroyli bo'lib yuring hamisha. Endi esa aziz mehmonjonlar, o'zining padarchini qo'shiqlari bilan Bibi Jimal opamiz o'zining shirin so'zlari bilan to'yimizni davom etadi. Marhamat Bibi Jimal, ham Bibi ham Jimal opamiz. Mana bugun Deli opamizning uyida katta to'y tantana, o'g'illarini uylantiryaptilar. Men ham bu ikki yoshga uzoq umr, jon sog'lik tilab qolaman. Deli opa, umringiz uzoq bo'lsin. Nasib bo'lsa bolalaringizning baxtiga, taxtiga hamisha quvonib, nasib bo'lsa nevara to'ylaringizda ham qatnashib yurmak hammamizga nasib etsin. Kirovdan kelgan, mana tog'a yurtimdan kelgan hurmatli aziz mehmonlar, barchangizni ko'rganimga behisob shukrlar bo'lsin. Hammalaringizni mana kelin kuyovimizni tabriklab, bir ikkita qo'shiq bilan tabriklamoqchiman, aytib bermoqchiman. Baxtli bo'ling. Bolsun neme övün sen elmidama. Sen bolsun neme adam okizada. Ona öp verecek, ona öp verecek. Seni isler yerin alıp gidecek. Sen giyerin bari yerin yalı. Sen giyerin şeftali. Sen giyerin şeftali. Men alayan yekeligi, tüy bok hiç kimi, adam bok hiç kimi, içimi. Bolsun neme övün sen elmidama. Sen bolsun neme adam okizada. Ona öp verecek, ona öp verecek. Seni isler yerin alıp gidecek. Sen giyerin bari yerin yalı. Sen giyerin şeftali. Sen bolsun neme adam okizada. Ona öp verecek, ona öp verecek. Seni isler yerin alıp gidecek. Sen giyerin bari yerin yalı. Sen giyerin şeftali. Sen giyerin şeftali. Sen giyerin şeftali. Друзья, вы просто супер! Хорошо! Let's go! Молодцы, друзья, вы просто супер. Большое спасибо, дорогие мои. Tashakkurlar deymiz ilohim. Sizlarning ham to'ylaringizda, yaxshi kunlaringizda shunday o'yinlar bilan, raqslar bilan qaytsin deymizda. Zarifjon bilan Sabinaga yana ham uzoq-uzoq umrlar, baxtlar, saodatlar tilaymiz. Ilohim sizlarga ko'z tegmasin. Sizlarga shunday baxt tilaymanki, baxtdan qochib omadga qoqiling. Shodlikka suyanib, quvonch so'qmoqlarida yuring. Charchaganingizda omad ariqlaridan, shodlik so'qmoqlaridan to'yib-to'yib suv ichib, hayot yo'llaringizni xushnud davom eting. Qadringiz nondek aziz, qalbingiz esa qordek nafis bo'lsin. Shunday yashanglarki yoshlar, hamma sizlarga havas bilan boqsin. Deymizda endi esa keling, so'z navbatiga o'tamiz aziz mehmonlar. Keling mana Dilfuza singlimiz ham oddiy inson emas. Mana Megajik obasida nomer 11-Chag'allar bag'ida men degan muzikant opajonlarimizning biri. Keling shu 11-Chag'allar bag'ining ahli kollektivi, ag'zi bir opajonlarimiz davramizning bezagi, go'rki bo'lib o'tiribdi. Keling shu maktab nomidan so'z navbatini, davraman navbatini Bag'digul Murzayeva opamizga so'z navbatini beramiz. Keling Bag'digul opa, albatta Chag'allar bag'idan, qolaversa o'z nomingizdan shirin-shirin so'zlaringizni bizdan ayamang. Keling, marhamat. Salom hurmatli mehmonlar. Mana shu bugun oqshom Saidali ukam bilan kelinimiz Dilfuzaning uyida ulug' to'y, ulug' dabara. Bu dabaranın sebepçileri oğlumuz Zarif hem gelinimiz Sabina'nın durmuş to'yi. Men hem sizleri öz adımdan, başkalarımızın adından hem de 14. Chag'allar bag'ining ahli kollektivinin adından qizg'in qutlayam. Qutlamak bilan sizlere berk can sağlık, uzak ömür, baxtli durmuş, gelecekte oğul qızlarımızın ko'p bo'lmag'ini arzu ediyorum. Hemişe yaşlar baxtli bo'lin, baxtli durmuşda yaşa. Dilfuza, uyingda hemişe to'y bo'lsin. Bizlere de hemişe diňe senin uyingga to'y deyip kelmek müyesser etsin. Şu yerda oturan aklınıza şeýle to'ylar tutmak müyesser etsin. Söz veren uchun sağ. 11-Chag'allar bag'ining hurmatiga muzikalar. Dilfuzaxon o'ynab turing. Ana, marhamat. Eng chiroyli millionlab sovg'a salomlar. Dilfuza birinchi sizga kiydirsinlar. Barakalla mana ag'zi bir Chag'allar bag'ining ishkorlari. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar, ishlaringizda ustunlik. Hamisha farzandlarimizga, dilbandlarimizga ilm tarbiya bergan Chag'allar bog'icha kelinoyimiz bir ta'zim aylab qo'ying, a? Barakalla. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Barakalla deymiz. Endi esa keling, so'z navbatini, yana ham davra navbatini Dila singlimizga beramiz. Qo'li yengil shifokor singiljonimiz Dilichka keling. Qolaversa yana ham Sapargul xolasi ham kelaversin. Nodira yangasi ham kelaversin, a? Xush kelibsizlar, marhamat. Зариф, Сабина, я вас поздравляю с вашим бракосочетанием, желаю вам счастья, здоровья, успехов и всего-всего лучшего. И, в конечности, у нас есть небольшой подарок от нашей семьи. Разрешите вручить? Barakalla, kutib turasiz. Marhamat, Nodiraxon. Dilfuza, hamisha uyingizda to'y bo'lsin. Zarif, Sabina, baxtli bo'linglar. Doim shu Dilfuzaxon yuzingizdan tabassum arimasin. Barakalla, marhamat. Sapargul yangasimi? Xolasi, xolajoni. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar. Mana ushbu kecha Dilfuza singlimning to'yida katta to'y tantana. Bu kechamizning sababchilari Zarifjon, Sabinaxonlarning misol kechasi ekan. Men bularga baxt tilayman. Dilfuzaning uyi ham hamisha to'yxona bo'lsin, to'yining izi shu bo'lmasin, davom qilaversin. O'z so'zimning oxirida oilam nomidan kichkina to'nchamiz bor. Shuni Dilfuzaxonga yodgor ruxsat bersangiz. Marhamat, barcha Dilichka. Ana sovg'a salomlari. Momajoniga ham. Dilfuza o'ynab turing davrada, a? Barakalla, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Olib berish mendan degan, kelin salom sizdan degan, jimbil mamasiga egilib salom bersin. Barakalla momajoni, mehriboni. Hurmatli aziz mehmonjonlar, bir diqqat qilsangizlar, erkaklar 96 necha degan BMW mashinangizni olib qo'yar ekansiz, xohish sizdan. Deymizda, endi esa albatta mehmonjonlar, mana Dilfuzaning sandig'ining to'ridan, yuragining qo'ridan o'g'limga deb mana chiroyli yaqalar, qolaversa ro'mollar, suvenirlar davrada eng chiroyli o'ynagan o'yinchilarimizga prizlarimiz bor. Keling, davrada chiroyli o'ynagan o'yinchilardan Dilafruz, Dilfuza, Matluba yanga, Ahmedova O'razgul opamiz, Muhabbat, Sarvi, O'lja Kommersant, Zuhra deganlarga bitta-bitta yaqa beramiz. Birinchi shularga beraylik, muzika bo'lib tursin. Marhamat. O'lja, Zuhra, Aptekar Zuhra, tezroq kelingizlar, a? Teşekkürler deymizda, yana ham davramizda chiroyli o'ynagan shu Chag'allar bog'idan Bag'digul Mirzayeva, Karakulova, yana Bodam, Bibijimal degan opajonimiz, Saodat Aralova, Sapargul muzikant opamizga, Roza Xonimay, Serdar degan kuyovimizning oshnalaridan, Qurbongul muallima opamiz, Madina Tansur Disko, Umida, Xurshida, Feruza, Nasiba degan qudag'ay qizlarimizga ham prizlarimiz bor. Qani, san'atkorlar so'zi bilan Qo'shni ko'zim, qon qardoshim, og'am inim bir quyoshim, sizlar uchun jonim bergay, to'yga keling qarindoshim, o'ynab turing qarindoshim, so'zlab turing qarindoshim degan qarindoshlar, sog' bo'lingizlar, to'ylaringizda yaxshi kunlaringizda qaytsin deymizda. Vaqtimiz juda oz, ko'p gapirmay, navbatni san'atkorlarga beramiz. DJ-larimiz eng chiroyli, современный super Michael Jacksonning qo'shiqlarini sizlarga taqdim etadi. Marhamat. Sen O'xshatdingmi jayrana? Hayron, hayron, hayronim, cho'ldek yuzgan jayronim, toros qushday dolangan, hayolim yupsiz bayonam. Hayron, hayron, hayronim, oshiqsan ey hayyora, ko'rdim qoldim hayrona, Makka jondan hayyora, Turan turan güzeli, Çavuşkansı jayrana, ko'rdim qoldim hayrona, Makka jondan hayyora, Turan yelning sho'xisi, o'xshatdingmi jayrana? Ko'rdim qoldim hayrona, Makka jondan hayyora, Turan qumlar güzeli, Çavuşkansı jayrana, ko'rdim qoldim hayrona, Makka jondan hayyora, Turan yelning sho'xisi, o'xshatdingmi jayrana? Hadi olsun. Xorazmdan Toshkentgacha bir kun kechar, senga minglab SMSlar yozdim necha. Mashinamni oynasidan shamollar esar, o'sha kunlarda, o'sha kunlarda hayolim kezar. Yana, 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 jana, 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 qo'limda gitara, qo'limda gitara, sani kuyib qo'shiq yozsam ey janim. Oh, Coca, Coca, Coca Cola, Hatırlatsa gözüm yaşa dola. Yanadın yürek, yanadın yürek, cüceleri canıma gerek. Oh, Coca, Coca, Coca Cola, hatırlatsa gözüm yaşa dola. Yana gülecek, yana gülecek, kadirimi hani bilecek, cek, cek, cek. Gel gel desem İstanbul'u gidemem, İstanbul'un yollarından giremem. Sevdim desem ben varamam canıma, Kardamazsın yangın çakmak sevmem. Gel gel desem İstanbul'u gidemem, İstanbul'un yollarından giremem. Sevdim desem ben varamam canıma, Kardamazsın yangın çakmak sevmem. Yana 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 yana, Cana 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 cana, Oğlumda gitara, oğlumda gitara, sana diye koşup yazamam ey canım. Oh, Coca, Coca, Coca Cola, hatırlatsa gözüm yaşa dola. Yandı yürek, yandı yürek, cüceleri canıma gerek. Oh, Coca, Coca, Coca Cola, hatırlatsa gözüm yaşa dola. Yana gülecek, yana gülecek, Вы просто супер! Ana просто шамра It's my life. It's my life. You know this my life. Oh, it's my life. It's my life. It's my life. Take it or leave it, set me free. What's that crap? I'ma do it all. I got my own life, you got your own life. Live your own life and set me free. Mind your business and leave my business. You know everything, but I know it all. Very little knowledge is dangerous. Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop bugging me, stop fighting me, stop killing me. It's my life. It's my life. Just leave me alone. It's my life. It's my life. Just leave me alone. One, two, three, four. Eziz avcı şov devam ediyor. Balası Eziz. Sol avcı. Eziz Beşor. Çarşamba davom edyapsizmi, deyishyapsizmi? Qani ishlar. Elbette DJ bilan birlikda davom etyapti. Qani mavzelar yuqorida. DJ Soxuli. Молодцы, друзья, вы просто супер. Хорошо, let's go. Just touch me till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me till I can get my satisfaction. Y la cosa suena. Scooby-Doo, yeah, yeah. Y la cosa suena pa, pa. Charchamang, по-моему, adadimiz edi. Shukruvchi. Elbette davom etyapsiz bilan birlikda. Har shohlar, ellar yuqorida. Mana ellar yuqorida. Gözü görmüyor hep. Takip ederse hep sus. Durma geceler önce sus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan vermese. Tek derdim ya hayat vermese. Let's go! Ana şeyler görünüyor. Çok oluyor. Xorazm mehmonlar, Xorazm uchastka, karamlarga bilan davom etamiz. Yasız gelin, yaman varın. Yasız gelin, yaman varın. Ay yaşayla. Salomat bo'linglar. Gulsara keling. Ay barakalla, ana to'y, mana to'y, to'ylaringizga ko'zlar tegmasin deymiz. Ilohim kelin kuyovning hayoti ham shunday chiroyli, shunday go'zal, to'ylarimizday chiroyli bo'lsin deymiz. San'atkorlarimizning ovozi hamisha parvozlarda bo'lsin deymiz. Toza tilaklarga beshik ekan bu dunyo. Ocha olsang jannatga eshik ekan bu dunyo. Hofiz izlaganga qo'shiq ekan bu dunyo. Bilganga o'yin u, bilmaganga qiyin dunyo. Quyosh yerni yoritar, ona mehri g'amni aritar, quvonch yashartirar, qayg'u qaritar. Quvonch quvib yursin sizlarni, omad esa izlab yursin sizlarni deymizda. Kelin kuyovlarimizga yana ham baxtlar, oltindan taxtlar tilab, keling so'z navbatini, davra navbatini mana joylari jannatdan bo'lsin, pok ruhlari shod bo'lsin. Saydalim akamizning sinfdosh Mardan kelgan aziz va qadrdon mehmonimiz Zuhra klassdoshiga so'z navbatini beramiz. Keling Zuhraxon, eng chiroyli, eng go'zal so'zlar sizdan bo'lsin. Zuhra opasi. Keling Zuhraxon, yana ham shu Saydali akamizning oshna do'stlaridan Payizov Shavkatjon. Keling Shavkatjonlar. Mehmonlarning to'yimizda o'zi bor. Har birida tabrigi bor, so'zi bor. Oy desa og'zi-yu, kun desa ko'zi bor. Ko'ytan tog'ga keling, marli mehmonlar, dinozavr izi bor degan mehmonlar marhamat. Marhamat, chorakka keling. Man bugun katta to'y, nevaraning Болсын, ашнамыздың рухы шат болсын, ошо той тойго алашсын, тойду жакшы өткөзөйүк. Классташларга эми рахмат. Зәүрә сөйләм. О, Dilfuza, ana shu Nadirov Saydalining maşgalasynda uly toý tutulup otyr. Arman içinde özi ýok. Awa, ne aýat okadypsyňyz, kabul bolsun, jaýy jennetden bolsun. Oňa berilmedik ömrüni çagalaryna bersin, agtyklaryna bersin. Ine şu ýaşlaram özlerinden köpelip Saýdalynyň ogludy, Saýdalynyň agtyklarydy diýip, obanyň içinde, welaýatymyzyň içinde at gazanan çagalar bolsunlar. Dilfuza, är işini bitirdiň. Çagalaryňa guwanyp, uzak-uzak ýaşap, şularyň huzuryny görmek nesip etsin. Ine 88-nji ýylda uçurumlary, 17-nji orta mekdebiň uçurumlarynyň adyndan hemmämiz Saýdalyny ýatlap, seň toýuňy gutlamana geldik. Bu toýda Seýdaly bolan bolsa başgaça bordy. Arman Allah'ın işi, hemme zada kaýyl bolmaly adamlar. Ömrüň uzak bolsun, mudama çagalaryňa guwanyp uzak ýaşa. Ine klasdaşlarymyzyň adyndan sowgadymyz bar, ondan goşulmany rugsat edip, toýlar toý bolsun. Assalamu alaykum uzakdan aziz mehmonlar. Rahmatli do'stimiz Ularning sababchisini ikki yosh, qalbi quyosh, nasib bo'lsa ular baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin, elimizga, vatanimizga bir kerakli oilalarning biri bo'lsin, bola chaqasi ko'p bo'lsin, nasib bo'lsa bir obro'li oilalarning biri bo'lsin, do'stimizga ham ruhi shod bo'lsin, kollektivimiz bor, shu kollektivimizni orqasidan arzimas sovg'amiz bor, uni ham qabul qilishga ruxsat bo'lsin. Ochqiraladi. Marhamat sinfdoshlar nomidan Nursaxonjon o'ynab turing. Baraka, ota o'rni toy bosar dedi. Sohiy mulkdor edi bobolarimiz, andishali go'zal edi momolarimiz. Ularga o'xshasin farzandlarimiz. Ot izini bosuvchi toylar ko'paysin. Saydali aka uyida to'ylar ko'paysin. Chang qilsang suv so'rab soyga borasan, zo'r qilsang madad so'rab boyga borasan. Hamma nochor bo'lsa qayga borasan? Iloyim dunyoda boylar ko'paysin, Saydali kamayida to'ylar ko'paysin deb kelgan ag'ayin qarindosh klassdoshlar. Barakalla. Klassdoshlar uchrashib, o'ynashaylik jo'shib-jo'shib, qo'lni qo'lga uraylik, davri davron suraylik. Zulxumor klassdoshlardan jubba ko'ylaklar, choponlar qutlug' bo'lsin. Barcha sinfdoshlar nomidan dollar sovg'alar muborak bo'lsin. Barakalla deymiz, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar deymiz. Albatta to'ylaringizda, yaxshi kunlaringizda qaytsin sinfdoshlar. Endi esa aziz mehmonjonlar, shu bolajonlar onasining yoniga borib o'tirsa, sizlardan xohish. Endi esa davramizda chiroyli o'ynagan o'yinchilarimizga prizlar kelib tushdi. Mana Ravshan tog'asidan, Ravshanjon tog'asidan 50 manat priz kelib tushdi. Kelinoyimiz bir Ravshan tog'asiga bir ta'zim aylab qo'ying. Bo'lsin. Barakalla yigitlar. Endi shu Asadbekning 100 manatini esa 99lar o'rta o'rtaga chiqsin. 99larga beramiz. O'ynab o'ynab olingizlar. Marhamat. Qo'l aroqning qo'li, bir mol prizingiz bor. qo'ying. Barakalla. Sultan jon oshnasi, kuyovning jon oshnasi, xon oshnasi nomidan bir Kelinoyimiz qani o'rningizdan turib shu 99lar bizga ham ta'zim qilsin deyapti. Bekasam to'n qiyqimi, yigitlarning shilqimi, 99larga bir salom. Barakamiz bor. Uni albatta 14-chag'alar bag'ining kollektivi o'rtaga chiqsin. Marhamat, kollektivga ham bitta mol prizimiz bor. O'ynab o'ynab olingizlar. Ilohim hamisha to'ylarda priz olib beringizlar deymizda. Endi albatta yana ham chiroyli o'ynagan o'yinchilarimiz bor. Keling, Shahlo, Ola, Aysulton, Ziyoda, Guliston, Ravshan degan ukamizga, xizmatkorlardan Chinora qizimizga, Dilafruz qizlarimizga prizlarimiz bor. Qudratjon Michael Jackson ukamizga ham pul prizlarimiz bor. Qani marhamat, muzika. Chinora, Dilfuza, Qudratjonlar. Barakalla deymiz, olgan prizlaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Endi esa aziz mehmonjonlar, to'yimizning eng chiroyli, eng go'zal yeriga keldik. Kuyov to'ramizning oshnasi, kelinoyimizning dugonasi, svidetellarga so'z navbatini beramiz. Keling, do'stlar, svidetellar, so'z navbati sizlarga. Do'sting bo'lsa teng bo'lsin, yurak bag'ri keng bo'lsin, yaxshi yomon kuningda doim yoningda bo'lsin. So'rma mendan ey Diloro, do'stmi yo jonona deb, do'st mening ko'ksimdadir, jonimdadir jonona ham degan do'stlar. Marhamat svidetellar, so'z navbati sizlarga. Sabina Zaripova xonim sizga topilma topilsa topilma orzuim. Ashraf Zarif, kelinim Sabina, baxtli bo'linglar, qo'sha 99 atidan bir gorka. Ashraf atidan kichkinagina podarkamiz bor edi, shuni bermakamiz. Marhamat, svidetellar uchun muzikalar bo'lsin. Sovg'a salomlarini topshirib qo'yamiz. Endi esa keling kuyovimizni asta-sekin davramizga chorlab qolamiz. Hamda onajoni senga tutdim dildor, vafo bilan bitta g'azallar. G'afurjon akamiz keling, marhamat. Chiroyli so'zlar bilan to'yimizni davom etadi. Xotirlar, boshingiz omon bo'lsin, salomat bo'ling. Dilfuza yanga, kuyov to'ramizning muhtaram volidalari, mehribon onalari, Dilfuza yanga. Keling to'y davrasiga. Ko'rinib tur, ekranga ko'rinib tur. Ekranga ko'rinib. Dilfuza yanga. Qani keling to'y davrasiga. Marhamat, keling kuyovlar. Tortlarni kesib, kuyovning oshnalari shampanskini olib kelib, shampanskilarni ochamiz. Keling kuyovlarimizning baxtiga, baxtiga eng chiroyli tortlarni kesib. Ilohim hayotlaringiz tortdek shirin shakar bo'lsin. Tortning gullaridek hayotlaringiz go'zal, tortning oppoqligidek tiriq toza insonlar bo'lib yuringizlar deb tilab qolamiz. Muhabbat bog'iga kirdim bir bora, sevgan gullarimdan uzdim bir bora. Endi xalqim kuylaydi senga qo'shiqlar, yoningda bir yor, yoningda bir yor deb. Dilfuza, qara keling, keling kuyovlarning oldiga keling. Onajonim mehribon. Dilfuza yanga keling. Qani kuyov to'ramiz yoniga boring. Azizlarim, to'y tantanani uyushtirgan, xalqimizga chiroyli to'y dasturxon yozgan mehribon ona. Bu insonning bugun quvonchi siznikidan, biznikidan ham, qolaversa butun xalqimizda ham quvonchi insonlardilar. Hammaga ham nasib etsin. Tunlari uxlamasdan farzandini belanchagini terbatib, farzandi voyaga yetgandan keyin esa parizodalik kelin olib berish. Bu kunlarga yetgan ham bor, yetmagan ham. Ilohim yetgan ham yetsin, yetmagan ham yetsin. Zarifjon, kuyovto'ra, Zarifjon, muhabbatda so'z ochsangiz onadan boshlang. Chunki onasini yaxshi ko'rmagan yigitning muhabbati yolg'on. Onajon, siz yozib bo'lmas, ta'riflab bo'lmas muhabbatsiz. Mehringiz oqib turgan daryoga o'xshaydi. Kamaymaydigan, to'xtamaydigan mehr mana sizni mehringiz. Mana shu odamlarning barchasi oddiy suv. Siz qalbim rohati, zamzamimsiz onajon. Sizni nega yaxshi ko'raman go'zalim, go'zallar ichra xushro'yimsiz. Ey oy, seni ham yaxshi ko'raman, chunki sen ham to'ninib mening onajonimga o'xshash. Ey bahor, seni ham yaxshi ko'raman, chunki sendagi ifor, go'zallik mening onamga o'xshash. Huzurimizdan oldin kechirib qo'ygan onamiz emasmi? Biz farzandlar deb Zafarjon g'am tashvishlarga botgan onamiz emasmi? Onajon, hech bir malolsiz yuvib pokladingiz, ko'tarib katta qildingiz. O'g'lim emas, siz sizlar otam derdingiz. Men siz uchun nima qilibmanki, o'zimni xotirjam sezay. Ey kalima keng Rabbim, mening onajonim sening chin bandang. Onajonim gunohlarim mag'firat aylab, mana gunohlarim Zafarjonga yuklab ber. Savob pallasini to'ldirib ber. Jannatingga eng haqli bandang ham mening mushtipar onamdir. Onalarni yaxshi ko'rgansizlar, bir qarsak chalinglar. Tuvarjon to'ylar muborak bo'lsin, iloyim qo'sha qaranglar. Sabinaxon, payg'ambarlarimizning qizlaridek baxtingiz bo'lsin. Ilohim bir umrlik tugilgan nikoh sulhi har doim hamisha abadiy bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Kelin kuyovlarimiz shirinlik tortlarni kesib bo'lgan bo'lsanglar, Baxt restorani ishxonalaridan iltimos qilamiz. Shirinlik tortlarni bir chetga olib, yoshlar uchun niyatlangan, atalgan baxt sozi, vayz sozi bilan davom etamiz. Kelin kuyovlarimiz uchun beretayz. To'ylar muborak bo'lsin. Qani ketdik. G'afurjon, sog' bo'ling, omon bo'ling, ovozingiz hamisha jaranglab tursin. Vaqtimiz juda oz. Xudoylarga bitta molimiz bor. Valsdan keyin o'ynab olasiz. Kelin kuyovlarni valsga chorlab qolaman. Marhamat. Senin ömrüm, ömrüm, senin dünya. Senin ömrüm, ömrüm, senin dünya. İki canı kılmayda seni seviyor. Gözümiň kaşy, ýeke syrdaşy, iman eýlesin. Xonadonning shuhsozidan Saydalim akam bugun bizga sevib sharob tutdi bugun. Orzularning arzusiga Zarif jonim yetdik bugun, kuylab jonim shu qo'shiqqa tabrik she'rim bitdi bugun. Bobojonlar, Kamchatdagi, Kamchatkadagi bobojonlar, bir duo beringizlar qani. Saydalim akamizning oshna do'stlari tezroq chiroyli eng super oilalarning biri bo'lib yuringizlar deb tilab qolamiz. Желаю, чтобы удача была с вами на «ты», чтоб как-то по-волшебному сбылись ваши мечты. Здоровья вам крепкого, отзывчивых друзей и в жизни много ясных, прекрасных, ярких дней. Qurban! Qurban Onageldiyevich keling. Qurban ağa, bir gurullatib bizim duolarimizni bering. Ana, marhamat. Nodiraxon ham o'ynab tursin xizmatkorlarga ham. Albatta to'ydan to'yonalar bor. Qurban Chariyevich наш неповторимый, обаятельный человек. Hammamizning bilimning kattasi edi bir vaqtlar. Xush keldingiz Ko'ytandamizga, sefalar getirdingiz. Ana sizlarga to'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Hurmatli mehmonlar, iltimos. Şu gün bir büyük gün. Oğlum. Mehriban doğanım, dostumum. Bile hatta şurada 10 yıl zahmet çektik bile şu 10 yıl bile bir nemeden yiyip çıktık bile. Şu Seydalcan bir günde gün ayağa kaldırdık da. Şu gün oyunda bakıp toy Şagaş gelinin ayağı düşünce Başyň dik bolsun, janyň sag bolsun, bagtyň açyk bolsun. Apalar bilen köp ýyl bile tirkeşdik. Ine, Namaz aga bar. Duz içdik. Toýuňyz toýa ulaşsyn. Başyňyz dik bolsun, nesip bolsa. Agtyklaň toýlaryna geleli. Hawa, çagajyklaň toýlarynda oturaly. Hawa. Diňe öýüňize toý diýip geleli. Ine şu ýerde öz egindeşlerimiz bar. Şol oglan bilen bileje ýandaşan dostlarymyz bar. Ine şularyň adyndan uly hormatly gutlama rugsat ediň. Janyňyz sag bolsun. Dilfuza ruhdan düşmek umuman gadagan. Durmuş dowam edýär. Nesip bolsa şad oglanlar, nesip bolsa balajyklaryň bagtyny gowalyp bizem ýaşaly. Mydama bizä siz bilen. Hawa, janyňyz sag bolsun. Indi şu ýerde Nowuz Joraýewiçiň ogly bar. Öz jigimiz Amra Joraýewiç. Gel jigim, ýörite ine medeniýet bölüminiň orunbasary ýörite Seýdal agam menden gutlap gaýdy diýip bile geldi. Ýanyna aýdymlar bilen gutlaýar. Salowmaleýkim hormatly myhmanlar. Inim bagtly bol, uýam bagtly bolan gelin. Nesip bolsa nä ýyla ýetmän bir agtyk toýlara çaga toýlara gelmek nesip etsin. Seýdal agamyzyň bir ýatan ýeri ýagty bolsun ruhy şat bolsun. Bu gün indi edil özi ýok Hudaýy bar. Olar ýaly adam bilmedim indi gaýdyp. Ol özümiziň korolymyz ýöne ony-da nesip bolsa yzyny dowam ediň ýyla ýetmän agtyk toýlaryna çaga çozlaryňyza gelmek nesip etsin. Toýlaryňyz köp bolsun. Toýlaryňyz toý ulaşsyn. Janlaryňyz sag bolsun. Maňa bu dünýäde köp zat gerek däl. Il içinde öýüm, owzarym bolsa, uzak-ýakynlardan myhman gelende gaşyny çytmaýan gülýarym bolsa, maňa bu dünýäde köp zat gerek däl. Didarlaşyp duran dost-ýarym bolsa, toýlarymda oýnap, şatlanyp, gülüp, mert bir sözli howandar joralam bolsa, bir garsaklar bolsun. Joralar üçin sag boluň. Kelin-kuyovimiz qani bir ta'zim aylab qo'ying. Saidal akamizning hurmatiga kelgan mehmonjonlar. Otangdir dunyoda eng yaqin kishi, u sening orqangda qalqondek turar. Eng yaqin kishi, u seni mehri bilan to'ydirib turar. Bir yerga yo'l olib chiqqan zamoning kelguningcha chirpinib duolar qilar deb shu mehmonlarning hurmatına bitta qo'shiq aytib aytib so'ng yor-yorlar bilan to'yimizni yakunlaymiz. Hammamiz tansi chag'riyaz. Marhamat.